Foyda yo'qdir toatingdan dilda taqvo bo'lmasa. Foyda yo'qdir toatingdan dilda taqvo bo'lmasa. Hojat ermasdir saxovat dilda iymon bo'lmasa. Bu jahonning eng shirin ne'matlari farzand erur. Kutma mehru oqibat farzandda insof bo'lmasa. Ming nasihat aylasang nodonga dono bo'l debon. Ta'sir etmas so'zlaring fahmu farosat bo'lmasa. Qancha da'vat aylasang toat ibodatlar uchun, egmagay boshin ibodatga hidoyat bo'lmasa. So'zlama sharmu hayodin behayo sharmandaga, e'tibor qilmas so'zingga oru nomus bo'lmasa. Baxt bo'lmas oilangda ham saodatdan nishon, chin vafodor hamda dardkash oqila yor bo'lmasa. Sanga qilgaylar hasad ey fozilo shukr aylagil, qilmagay erdi hasad el ichra hurmat bo'lmasa.